Assalomu alaykum azizlar, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun bir o'zgacha va ajoyib g'ayritabiiy she'r bilan chiqdik. Bu she'r shunday she'rki, faqat bitta harf bilan boshlanadigan so'zlardan iborat she'r. 5 ta kuplet va bu she'r faqat q harfi bilan boshlanadi. She'r muallifi Xayrulla Hamidov. Qo'lga qalam qo'ndi qalbim qa'rida, qasddanmi qiyofang quvnab qaraydi. Qiyomat qopadi qosh qorayganda, qarshingda qaroliq qamar qaraydi. Qayrilib qoshlaring quvar qayoqqa, qachon qutulaman qiynoqlaringdan. Qodirsan qalbimni qaro qilmoqqa, qosirman qo'rqaman qaroqlaringdan. Qaragin qon qalbim qiynalar qattiq, qushman qanotlari qayrilgan qadim. Qasoskor qarog'ing qiymalar qattiq, qochib qutulaman qani qayoqqa. Qaroshing qarshida quvvatsiz quyosh, qoshimga qor qo'nar quvnar qarg'alar. Qalbimga qayrilib qayrilma qosh, qasd qilma qasdingdan qalbim qarg'alar. Qoyasan qoldim-ku qudrat qarshida, qanoti qayrilib qalb qaldirg'ochim. Qalamim qonidan qordim qasida, qayta qol qoshimga qaytgil quvonchim. She'r muallifi yana bir bor eslatamiz, Xayrulla Hamidov.